bugun bu yerda insoniyat tarixining eng buyuk siymolaridan biri bo'lgan va islom tarixining peshqadam olimlaridan bo'lgan hakim termiziyning muhtasham ziyoratgohidamiz biz turkiyadan bir guruh islomshunos va hadisshunos olimlar hakim termiziy va abu iso muhammad termiziyning ilmiy merosiga doir anjumanda ishtirok etish uchun tashrif buyurdik hakim termiziy 12 asr avval yashagan arab tili fih hadis kalom tafsir kabi sohalarda islom adabiyotida va irfon tarixida o'ziga xos o'rin tutgan shaxs hisoblanadi uning ota onasi ham o'z davrining hadisshunos shaxslaridan biri bo'lgan u o'z talabalari va ilmiy ijodi bilan islom va irfon tarixida o'z o'rnini qoldirgan hakim termiziy irfon ilmida peshqadam hisoblanadi u arab tili fiqh, hadis kalom tafsir va inson psixologiyasi sohalarida samarali ijod qilgan uning ijodlari o'z davrining va bugungi kunning muhim manbalaridan biri hisoblanadi biz bugun ana shunday mo'tabar zotning ziyoratida bo'lib turganimizdan juda xursandmiz o'z navbatida mana shunday xalqaro anjumanni yuksak saviyada tashkil etgan o'zbekiston rahbariyatiga samimiy minnatdorchiligimizni bildiramiz shubhasiz bu kabi xalqaro ilmiy anjumanlar o'zbekistonning islom olamidagi azaliy qadriyatlari an'anaviyligini namoyon etadi